192 qism Qur'oni Karim oyatlari fazilati Oyatul Kursi fazilati Baqara surasining 255 oyati Oyatul Kursi deyiladi. U Qur'oni Karimdagi eng ulug' oyatdir. Oyatul Kursining fazilati haqida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan ko'p hadislar keltirilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qur'on oyatlarining sayyidi Oyatul Kursidir deganlar. Fotiha Qur'ondagi eng ulug' sura, Oyatul Kursi esa eng ulug' oyat sanaladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Har bir narsaning sanomi bor. Qur'onning sanomi Baqara surasidir. Unda Qur'ondagi eng afzal oyat, Oyatul Kursi bor. Eng afzal, eng uzun oyat ham Qur'ondagi eng uzun sura Baqarada kelgan. Bir kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhudan so'radilar. Ey Abul Munzir, Allohning kalomidagi eng ulug' oyat qaysiligini bilasanmi? Alloh va rasuli biluvchiroq. Ey Abul Munzir, Qur'ondagi eng ulug' oyat qaysiligini bilasanmi? Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Shunda payg'ambar alayhissalom Ubay ibn Ka'bning ko'ksiga urib, Allohga qasamki, ilm senga muborak bo'lsin, ey Abul Munzir deya uni alqadilar. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.